assalomu alaykum azizlar, qadirdonlar, podpischiklar. Aynan yaqinlashgan, shu siz kutgan taqdirga yetib keldi. Yaqinlashdik azizlar. 30 dekabr, yangi yil mavsumi, yangi yil. С Новым годом с наступающим, azizlar. Aynan 12:65'dan aksiya 1 noyabrga start berganimizdek, aytib o'tganimizdek, aynan 1 noyabrda start berdik. 30 dekabr 2 oy davomida kimki o'sha 12:65 taksi xizmati bilan tez bog'lanib, kunda tezcha zakaz qilib, chik-chik kompyuterlar ko'rsatib turibdi. U yaqinlashdi azizlar, 20 ta smartfon sovg'alar aksiya, 20 ta smartfon, sem smart 7 telefonlar 20 ta mijozga. Kim ko'p zakaz qilgan bo'lsa, kim ko'p aloqa chiqqan bo'lsa, azizlar, qadirdonlar, konsert dasturi, sovg'alar, yangi yil, qarang, hammasi mujassam azizlar. 30 dekabr kuni Buyurun shahri, Buyurun bobomiz haykalida 19:00 da 12:65 taksi xizmati va birgalikda aynan shu konsert dasturini o'tkazamiz. Yangi yil bazmi, sayl, yangi yil bazmi, azizlar, yangi yil, qor, ko'chalar, qor, archalar, hamma-hammasi mujassam, sahnalar, dekoratsiyalar, jonli ijro, gitara qo'shiqchilari, aynan DJ'lar, qolaversa Anvarbek Matmurotov, Soya Abdullayeva xizmatingizda azizlar. Va sirli mehmonlarimiz ham sahnalarimiz bor. Biz sizni kutib qolamiz azizlar. Tezlashing, 12:65'dan uzoqlashmang. Bering gazini, 12:65. Ishing bo'lar, 5:5 gazilmas.